Boshinglarda shuncha muammo bo'pti, tashvish bo'pti. Nega bir og'iz aytmadinglar? Loqal san menga aytmading bir og'iz. Shoshma, menga qara. Mendan xafa bo'lma. Sen o'shanda chet elda eding. Seni o'zingni oilang bor. Shuning uchun seni bezovta qilgim kelmadi, jon bolam. Ona, sizlar mani boyligim. Sizlar mani oilam. Agar o'shanda siz mani asrab olmaganingizda, men bu dunyoda bo'lmagan bo'lardim. Ona, ketdik, yuringlar Qayoqqa? uyimizga. Ha, bizni uyimiz. Ketdik. Uyimiz bor endi. Yuring oyi. Hamma narsamiz bor endi. Yuring onajon. To'g'ri, ular har kun yo'qlamas. Yuragimga yo'llar izlamas. Ammo meni hech qachon sotmas. Ishonganim, jigarlarim, ota-onam bor.